Navbatdagi lavha sud jarayonidan tayyorlangan. Unda qaynonasining yonida qizini pichoqlagan kuyovga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur jarayonda ishtirok etgan muxbirimiz Mavluda Sharofova tafsilotlar bilan bo'lishadi. Sudlanuvchi shaxs ishlash uchun 2021-yilda Rossiya davlatiga ketgan va ayolning shubhali harakatlari sabab ortga qaytgan. Voqea shu yilning 16-iyul kuni taxminan soat 1lar atrofida sodir bo'lgan. Tungi vaqt ayol uxlab yotgan paytda uning telefonini tekshirish uchun tashqariga chiqqan turmush o'rtog'i uning Telegramdagi yozishmalarini ko'radi. Dastlabki tergov harakatlariga ko'ra, er ayolning begona akkaunt egasi bilan ishqiy mazmundagi yozishmalarini o'qiydi. Audio xabarlarni ishladi. Shundan so'ng g'azablangan er ayolini oshxona pichog'i bilan uxlab yotgan vaqtda bel bo'yin sohalariga pichoq uradi. Gavsiya sapshinalarni eshitgandan keyin o'zi bilmayman qayerga ketishini. O'zim boshqaroqda qoldim. O'sha yerda ha degan baqir ovozni eshitgandan keyin o'zimga keldim. O'ldirish niyatim umuman bo'lmagan. Qotillik sodir etilgan kun uyda sudlanuvchining qaynonasi ham bo'lgan. Shunaqa xunuk dovush chiqdi. Yer osmon gumbillab ketdi-da. Endi kirib qarasam, bolam qonga belanib yotibdi. Bitta bola shunda ag'darildi qo'ydi, o'zim o'tdi. Bolam qirillab yotibdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Chirchiq shahar sudida ushbu shaxsga hukm o'qildi. 17 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibdagi koloniyalarda o'tattirilsin.